Spark so'ragan obunachilarimizga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi mana. Mana yana Spark so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi mana. Qancha variantiga? Variantiga ham beraman. Boshdan qanchalarni bersa? 4000. Boshdan 4000ni bersa, qolgan variantga kelsa bo'ladi. Spark so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Spark. Mana Spark so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Do'kon so'raganlar uchun 2 sotka joylashgan do'kon. Spark so'ragan obunachilarimizga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi mana. Xo'p, motorlarimizni ko'rib turamiz. Avtostormizlargacha bor. Oldiga nikeldan qo'yilgan alda sotkalarga. Xo'p, balonlarimizni ko'ramiz. Bu nechilik balon? 12likmi? 13likmi? 14likmi? Ha, 14lik. 14lik iska balon ekan. Salonimizda polik chiqolgacha bor. Private qancha bo'lgan aka? 14700 yurgan avtomashina. Video registrator ular qo'yilmagan, mijikarlar? Yo'q, qo'yilmagan. Orqa tomonimizda ham polik chiqolmaydi bor. Metanlar bormi yo'qmi aka? Hali benzinda. Hali benzinda yurgan avtomashina. Mana taraflarini ko'rasiz. Kraskasi qanday buni? Toza. Radnoy kraska. Narx qancha bo'ladi? 75 million narx hoja variantiga. Faqat naqd pulsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Sho'rchi tumani avtomashinasi. Savdosi oldi qanchagacha bo'lib qolgan? 72. Berilmay yana. 72 dan tepasi bilan kelsa bo'ladi. Nomerlar, telefon nomer? Nechi? 94lik. 94 kodi bilan. 511. 15:17. Mana yana Spark so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi mana. Motorlarimizni ko'rib turamiz. Gaz balon qo'yilganmi? Ha. Propan bu. Propan qo'yilgan ekan. Xo'p, balonlarimiz. Ha, sostenasi o'rtacha sostenda turibdi. To'rlik diska balonlar. Salonimizni ko'rsak, salonimizda chiqol poligacha bor. Rullarga g'iloflar kiyizib qo'yishibdi. Probek qancha bo'lgan bu? 96. Antradalargacha bor. 96 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Metallari, propani bor-da orqada. Zapaskalari bor. Zapaskalargacha bor. Yangi zapaska. Yangi zapaska. Hol tushmagan hammi? Radnoy. Radnoy. Nech pul? Narx. 60 million. 60 million narx qo'ycha. Variantiga? Variantiga ham beraman. Boshdan qanchalarni bersa? 4000. Boshdan 4000 ni bersa, qolganini variantga kelsa bo'ladi. Oldin savolingiz qancha bo'lgan? Endi bittasi hozir qiz chog'i beraman dedi. Ha, endi chiqqan hozir. Endi 2 gektar piyozni olib ustiga pul beraman deyapti. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Nomeringizni aytib yuboring bu. 13 12 oxiri. Nomeringizni, telefon nomeringizni. 90 kodi bular. 712 712 93 13. 93 13. Mana Spark so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Xo'p, gaz balonlari stanovka qilingan, metanlari bor avtomashinada. Metan. Nechtalik metan bu? 65-talik. 65-talik yaqinda qo'yilgan metanlari bor. Balonlarimiz yaxshi balonlar qo'yilgan, hammasi yuzoq balonlardan 14lik diska balonlar. Hammasi. Salonni ko'rib o'tsak, eshik oshifkalari mana. Xo'p. Poligimiz bor, chiqol qilinmagan, bor avtomashinada. Bundan tashqari salonimizda qo'shimcha qilib o'zgartirishlardan o'rta o'zgartirish qilinmagan ekan. Probegini qancha bo'lgan ekan ko'rib o'taylikchi. Hop, 10000. Mana. 10000 mi? 101000. 101000 843. 101000 ekan 10000 deb hisoblashimiz. Xo'p, salonimizda tagida boshqa qo'shimcha o'zgartirishimiz yo'q. Orqali ishlash qalar, orqali ham poligimiz bor, chuqurlarimiz bor. Shumkamiz bormi? Yo'q, shumka yo'q. Mana, metallar. Ana, degansa. Aka, bu narx qancha bo'lyapti? 60 ta. 60 million narx qo'ysa, variantiga ham bormi yo'qmi? Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Denovda. Denovda o'zining avtomashinasi. Nomeringizni aytib yuboring aka.
99 kodu bulan. 450 95 61 65 rakamlar. Spark so'ragan obunachilarimizga 2015 yılda ishlab chiqarilgan Spark. Bu holatlarni ko'rsangiz, motorlar. Xo'p, metallar ustunlikka qilingan avtomashinaga. Metallardan ko'rinish uchun. Xo'p, baloni. Nisoq diska balonlar taqilgan bu. Nechalik diska balon? 14lik diska balonlar taqilgan. Holati yaxshi turibdi. Xo'p, salonni ko'rsak, salon eshigi shkalari mana. O manelerde kromdan çıkılgan ekan. Bu yerga spark yozuvlarimiz bor. İçki tomonlarga nikeldan yopishtirilgan bu yerlarga mana. Hop, içki salon ko'rinishlari. Hop, chorpoligi bar, hammasi bor. Hop, probegini ko'rib o'taylik. Ko'ch o'zida bo'lsa. 155 000. Hop, mana 155 000 km masofani bosib o'tgan. Qo'shimcha o'zgartirish yo'q, hozir orqasini ochib ko'ramiz. Shunkasi yo'qmi? Shunka yo'q. Orqa eshik avshiqalari, orqaga ham knopkalarga xromdan yuzilgan. Orqada ham chiqib bo'laklarimiz bor. Orqasida metani bormi aka? Orqasida metani bor. Temirlar turgan ekan, ochishga harakat qil. Kraskasi qanday ekan aka? Kraska yok, bir tanemci yok, kraska yok, top tozu. Kraskalar top tozu. Narx kaç böyle? 65 lira. 65 milyon narx koca. Varianti çe, varianti var mı? Kaldası böyle adam. Variant, bir 10 gün içinde olsa var. Aha. Uzak muddat ki yok. Kamera muddat ki olsa variant ki var. Nömerler zaten var mı? 97'lik. 97'lik oldu bu lan. 244. 244. 39, 88. 88, kayırdaki de Angor. Angor tuvanı avtomaşlar. Yurtçu Center'a çalışırken bana şu dükkan satıladı. İki sütükten ibaret. Üç konası var, üç kabulüngen. Birinci konası bana 6'ya 11. İkinci konası 3'ye 11. Üçüncü konası 6'ye 11. Skalatı bu. Opşi 2 sotike çalışkan joy. Yurtçun sendirge çalışkan. On etkenler bilsem arkamat. Arka gelişilgen kolda. Sendirge çalışkan.